Ko'pchilik mandan eng yaxshi fitness ilovasi qaysi deb so'rashadi. Juda ko'p odamlar bir vaqtni o'zida bir nechta ilovani telefonlariga yuklab olishadi. Biri sizga statistikani ko'rsatadi, ikkinchisi yon atrofdagi parklarni, fitness zallarni ko'rsatadi. Boshqasi esa jamoalarga yozilish imkonini yaratadi. Bu degani telefoningiz sizni to'ladi va siz charchaysiz. Oxir oqibatda sizga zerikish olib kelib, motivatsiya yo'qolishiga olib keladi. Man Ironman, faol yuguruvchi va marafon qatnashuvchi sifatida bu muammolarni yaxshi bilaman. Shuning uchun jamoamiz bilan biza barcha funksiyalarni o'z ichiga olgan Deep and Well ilovasini ishlab chiqardik. Deep and Well bu oddiy fitness ilovasi emas. U sizga yon atrofdagi parklarni, yurishga va yugurishga mos joylarni ko'rsatib beradi. Siz haqingizda statistikani yuritadi va sizni har xil challengelar orqali motivatsiya qiladi. Eng muhimi, siz yolg'iz emassiz. Deep and Well ilovasida siz do'stlaringizga motivatsiya berasiz va ular sizni ruhlantiradi. Va siz istalgan paytda yon atrofingizdagi bo'layotgan har xil musobaqalarni, marafonlarni ko'rib bora olasiz. Ularga onlayn ravishda yozila olasiz. Deep and Well ilovasini yuklab oling va aktiv hayot tarzini boshlang.